Nima gapingiz bo'lsa, signaldan keyin qoldiring. Alo. Qalaysan, yaxshimisan? Sanga rosa telefon qildim. Bir ikkita gaplar bor edi sanga aytadigan. Lekin topolmadim seni. Esingdami? Seni birinchi marta ko'rganimda har xil narsalarni so'ragandek bo'lib, sanga tikilib qarab turaverardim. O'shanda ey Xudo, shu qiz ketib qolmasin deb so'raganman Xudodan. Ismingni bilgim kelgan, san bilan gaplashgim kelgan o'shanda rasali. Telefonda gaplashganingda ko'zlaring bilan menga, osmonga, o'tgan ketgan odamlarga qararding. Sani ko'zlaring dunyodagi eng chiroyli ko'zlar. Qo'llaring nozikkina, har bir harakating o'zingga yarashib turadi. Men haqimda so'raganingda xursand bo'lib ketganman. Ichimda ozgina sanda umid borligidan.